Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'g'limning kuyov bo'lganini ko'rgim kelyapti. Mehrining onasiga rahmi keldi. Chiqmagan jondan umid deb shuni aytadilar-da. Hali ham to'ydan umidvor ekan. Ona yuring, to'yga o'zim olib boraman. Shu topda qo'rquv hissi mehrini tark etgan, fikri zikri onasini quvontirish edi. Qo'y, to'y buzilmasin. Meni ko'rsa akangning kayfiyati tushadi. To'y buzilmaydi. Akamga ko'rinmay bir chetda o'tiramiz. Yo'q, bormayman. Ma'qul xola biroz o'ylanib turdi-da soatga qaradi. Ha, demak, kelinga borishadi. Soat 3 dan o'tibdi. U endi yosh bolada yig'lay boshladi. Mehri onasini qanday og'itishni bilmay qo'shilib yig'ladi. Ona bola uzoq yig'ladilar. Nihoyat Ma'qul xola o'ziga keldi. Meni deb sen ham to'ydan qolding. Borishing kerak edi. Malika momongni chaqirib o'tiraverardim. Borgim kelgani yo'q, ona. Mehridagi to'yni, yangasini ko'rish ishtiyoqi, onasiga bo'lgan mehri oldida tumanday tarqagan, uning uchun onadan oldinda turadigan narsaning o'zi yo'q edi. Kutilmaganda Ma'qul xola shitob bilan o'rnidan turdi-da oshxonaga o'tdi. O'choqqa olov yoqib, tushda pishirgan ovqatini isitdi. Mehri xavotirlanib uning ortidan bordi. Ovqat isigach, ikkita kosaga suzib uyga olib kirdi. Qorningni to'ydirib ol. Bir joyga boramiz, dedi u. Qayoqqa boramiz? Keyin bilasan. Ovqatingni ich. Ona bola ovqatlanishgach, darvozani qulflab yo'lga tushishdi. Atrofga oqshom qo'na boshlagan, Mehri shaxdam qadam tashlab ketayotgan onasidan ortda qolmaslik uchun tez-tez yurardi. Qayerga boryapmiz, ona? So'radi u. Savol bermay yuraver. Ular qishloq ko'chalarini ortda qoldirib, katta asfalt yo'lga chiqqach, biroz yurib, chapga burilganlarida qorong'ulik quyuqlashgandi. Ko'p o'tmay quloqlariga musiqa sadolari chalindi. Ona, to'yga boryapmizmi? So'radi Mehri ko'ngli nimanidir sezib. Ha, lekin ichkariga kirmaymiz. Uzoqroqdan tomosha qilamiz. Endi musiqa sadolari aniq eshitildi. Mehra amakisining uyiga sira kelmagandi. Shu yerda ekanda, deb qo'ydi. Nihoyat yorug' tushib turgan darvoza oldida odamlar ko'rinib qalag'ovur eshitildi. Amakining hovlisi o'sha yerda, dedi Ma'qul xola, odamlar to'planib turgan joyga ishora qilib. Qorong'ida bizga e'tibor berishmaydi. Yur, sal yaqinroq boramiz. Ular to'yxonaga yaqinlashdilar. Aftidan hammaning nigohi darvoza yaqiniga to'xtab turgan mashinaga qadalgan. Kelin kelgandi. Sal o'tmay, egniga to'n, boshiga do'ppi kiyib, beliga belbog' bog'lagan Shamsiddin ko'rindi. Bolaginamdan o'rgilay, qara, kuyov bo'ldi. Ma'qul xola yig'lab yubordi. Allohimga shukr, vaqtida yetib kelibmiz. Bir zumda darvoza oldida gulxan yoqildi. Shamsiddin kelinni dast ko'tarib, olovdan 3 marta aylantirdi va ichkariga olib kirib ketdi. Ma'qul xola hanuz yig'lar, ko'zidan ham quvonch, ham alam yoshlari oqardi. "Ona, endi qaytamizmi?" so'radi Mehri. "Yana bir pas qarasakmi-kan? Hovlining ichi ko'rinmaydi-ku. Yo to'yga kiramizmi?" "Yo'q, kirsak akang ranjiydi. Bir pas qo'shiq eshitaylik, keyin ketamiz." Ular yarim soatlar shu yerda turishdi. Davrabon to'yni ochib, kimgadir so'z berdi. So'ng san'atkorlar xonish qilishdi. "Ketdik," dedi nihoyat onasi Mehriga. "Ketdik. Endi armon qilmasam bo'ladi. Sening qarzingdan qutuldim." "Qanaqa qarz, ona?" Mehri savol nazari bilan Ma'qul xolaga qaradi. U javob bermadi. Aftidan Mehrining to'ydan qolganini nazarda tutayotgan edi. Ma'qul xola yo'l-yo'lakay o'ziga o'zi gapirib bordi. Qo'chqor qassobning ikki qizi turmushga chiqib, o'zidan tingan, norxol bilan yolg'iz o'g'li qolgandi. Shuning uchun to'ydan ko'p o'tmay, bir paytlar shahardan olib qo'ygan ikki xonali uyini yoshlarga berdi va yengil tortdi. "Qizlarim birovning xasmi, bitta o'g'limga shu hovli joy ham yetadi," deb o'yladi u.
Ma'qul xolaga Shamsiddinga qaynotasi uy bergani haqidagi xabarni bodom yetkazdi. Ikki xonalik uy ekan. Shundoqqina shahar markazida. Mening o'qishimga yaqin, dedi u, xuddi o'zi uyli bo'lganday quvonib. Akang xursandmi? Negadir ko'ngli g'ashlanib savol berdi Ma'qul xola. Akamning xursandligini ham, xafaligini ham bilib bo'lmaydi. Doim bir xil jiddiy yuradi. Lekin yangam juda yaxshi, ko'ngli ochiq, qo'li ham. Siz talabasiz deb menga ikki marta yo'q deganimga qaramay pul berdi. Endi bizning uyda turasiz deb qo'ymayapti. Akamnikida turasizmi? So'radi sana. Ha, aytdim ku yangam qo'ymayapti deb. Kiyimlarimga keldim. Akang nima deydi? Gapga aralashdi Ma'qul xola. Xotini keling deganidan so'ng akam nima derdi? Rozi, ular yosh kelin kuyov bo'lsa, senga nima bor? Uyalmaysanmi? Uylari ikki xonali ekan. Bittasini menga berishyapti. Bormasam yangam xafa bo'ladi. Meni farosatsiz deb o'ylamang. Til uchida aytilgan gap bilan yurakdan aytilganining farqiga boraman. Hozir ketmoqchimisan? Qachon kelasan? Ma'qul xolaga baribir bodomni akasining uyida yashashi yoqmayotgan edi. Paxtaga ketmasak kelaman. Paxtaga borishingdan oldin kel. Tayinladi Ma'qul xola. Opa, bizni ham akamnikiga olib boring. Yangamni ko'rib kelamiz. Boyadan beri ularni tinglab o'tirgan sanam so'z qotdi. Avval joylashib olay, keyin ko'ramiz. Bodom shu ketganicha 2 oydan ortiq qorasini ko'rsatmadi. Shamsiddin uning paxtada ekanini aytgandi, Ma'qul xola ishonmadi. Yolg'on gapirasan, dedi o'g'liga. U paxtada emas, yashirib qo'yibsan. Topib ber. Shamsiddin senga gapirishning foydasi yo'q deganday jo'nab qoldi. Ma'qul xola uning orqasidan ancha joygacha javrab bordi. Bodom senikida nima qiladi? Uyga yubor. Bugunoq qaytarib yubor. Oradan 2 oylar chamasi vaqt o'tib, yakshanba kuni tushga yaqin bodom bir qiz bilan kirib keldi. Ma'qul xola o'tirgan joyidan turib ketdi. Quvonganidan bir poy kalishini kiyishni ham unutib, qizini quchoqlab oldi. Shunchalik bag'ri tosh bo'lasanmi? Gina qilishga tushdi u. Kelmaganinga 2 oydan oshdi. Cho'lda paxtada edim. O'zi kecha keldik. Aldaysan. Sen ham akangga o'xshab yolg'onchisan. Paxta maqtaga borganing yo'q. Akangnikida yashirinib o'tiribsan. Ishonmasangiz ishonmang, dedi bodom. Yuzimni qorayib ketganini ko'rmayapsizmi? Hamma semiribsan deyapti. Uzukgun bo'lka non bilan makaron sho'rva ichgandan keyin semiramanda. Sochim ham to'kilgani to'kilgan. Cho'lning suvi yoqmadi. Bu qiz kim? So'radi Ma'qul xola. Dugonam. Birga o'qiymiz. Bodom singillarga ko'zini qisib qo'ydi. Ma'qul xola baribir xursand dedi. Qizi bilan dugonasini o'tkazishga joy topolmay, hali u ko'rpachani soladi, hali bu ko'rpachani. Dugonang shiringina qiz ekan. Ilgari hech ko'rmagandim, dedi Ma'qul xola. Boshqa qishloqda yashaydi. Shuning uchun ko'rmagansiz. Qizimjon, o'tiring. Bir piyoladan choy ichinglar. Ma'qul xola bodomning dugonasiga mulozamat ko'rsatdi. Qiz nima qilishini bilmay bodomga qaradi. U ayolning iltifotidan noqulay ahvolga tushgan va ko'ngli uchun bir pas o'tirishni istayotgandi-yu, bodomdan o'tib fikr bildira olmayotgandi. Biz ketamiz. Qishki kiyimlarimni olib chiq. Sanamga buyurdi bodom. Ma'qul xola qancha qistamasin, u o'tirmadi. Kiyimlarini olgani zahoti yo'lga tushdi. Bir pas o'tirmadigan noinsof, dedi Ma'qul xola uning ortidan termilib qolarkan ranjiganini sezdirib. Meni ku yomon ko'radi. Loqal sizlar bilan bir piyola choy ichsa bo'lardi. Dugonasi ham quruq og'iz ketdi. Ona, sanam sekin so'z boshladi. Opamning yonidagi dugonasi emas, yangam. Yangang? Hayrat bilan so'radi Ma'qul xola. Qanaqasiga yangang? Shamsiddin akamning xotinida? Qayerdan bilding? Bodom aytdimi? To'y kuni ko'rgandim. Hamma kelinning yuzida nori bor ekan degandi. Bir ko'rgandayoq tanidim.
Bodom opam ham ko'zini qisib qo'ydi. Nega oldinroq aytmading? Ma'qul xola irg'ib o'rnidan turib, ularning ortidan chopdi va ovozining boricha chaqirdi. Bodom, bodom qayt, qaytinglar. Yangangga ataganim bor. Qaytinglar. Ma'qul xola chopib boraverdi. Oldin sekin, keyin tez yugurdi. Kelini bir qayrilib qaraganda, bodom uning qo'lidan tortqilab ketdi. Qishloqning katta yo'liga chiqishgach avtobusga o'tirib olishdi.